Barchangizga assalomu alaykum. Sizlar bilan Shahriyor Davronov. Shahriyor Davronov kanaliga xush kelibsizlar. Aziz do'stlar, talablariga binoan bezperli nachalnik vznos kvartiralarimiz boshlandi va tugagan bloklarimiz ham bor aziz do'stlar. Mana bu yerda videoni boshlashimdan oldin mana bu yerimda 3D'miz chiqadi. Brinketini ko'raverasiz. Men sizlarga narxi bilan tanishtiraman. Xullas, adres Samarqand shahar aziz do'stlar, Kirpichka bozoridan sal o'tgandan keyin yo'lni usti aziz do'stlar, yo'lni glavniy darogada joylashgan. Elite Stroy Building'dan boshlanyapti aksiya aziz do'stlar. Bu aksiyani ham boshladik. Xullas, sizlarga 2-ikinchi etajdan hisoblab beraman, 9-inchi etajgacha og'zaga aytaman, bir xilda chiqaraman, bilmaydida nima ekanligini, men og'zaga ayta olaman, aytamasdagi. Besperinachalniy vznos. 2-inchi etajlarimiz 6 million 400, 3-inchi etajlarimiz 6 million 100, 4-inchi etajlarimiz 5 million 800 aziz do'stlar. 5-inchi etajlarimiz 5 million 500. 6-inchi etajlarimiz 5 million 200, 7-inchi etajlarimiz 5 milliondan, 8-inchi etajlar 4 million 800dan, 9-inchi etajlar 4 million 600dan. Aziz do'stlar, bu hammasi 3 yil rasrochkaga berilyapti va men aytganim, agar 30% to'lasangiz, polibomu skidkaga, normal skidkaga ega bo'lasizlar. Agar 50% to'lasangiz, 24 oygacha bo'ladi sizga. Yanada katta skidkaga ega bo'lasizlar. Agar 100% to'lasangiz, yanada katta skidkaga ega bo'lasizlar. Men 100% to'lagan insonlarga kvadrat narxini, bu uje skidka variantini aytaman. İkinci etajlarimiz 100% to'laganlarga, 100% to'laydiganlarga va 50% 30% to'laydiganlarni telefon qilsangiz o'zim tushuntiraman. İkinci etajlarimiz 5 million 400'dan, 3-inchi etajlar 5 million 100, 4-inchi etaj 4 million 800, 5-inchi etaj 4,5 million. 6-inchi etaj 4 milyon 200, 7-inchi etaj 4 milyon, 8-inchi etaj 3 milyon 800, 9-inchi etaj 3 milyon 600. Aziz do'stlar, mayli, men sizlar uchun point tushuntiraman. 50% to'laganlarga, 50% to'laganlarga narxini aytaman sizlarga. 2-inchi etajlarimiz 5 milyon 900, 3-inchi etajlar 5 milyon 600, 4-inchi etaj 5 milyon 300, 5-inchi etaj 5 milyon 6-inchi etaj 7 milyon 4 milyon 700 uzr adashdim. 7-inchi etaj 4,5 milyon, 8-inchi etaj 4 milyon 300, 9-inchi etaj 4 milyon 100. 30% to'laydiganlar aziz do'stlar. 2-inchi etajlarimiz 6 milyon 100, 3-inchi etaj 5 milyon 800, 4-inchi etaj 5 milyon 500, 5-inchi etaj 5 milyon 200, 6-inchi etaj 4 milyon 900, 7-inchi etaj 4 milyon 700, 8-inchi etaj 4,5 milyon 9-inchi etaj 4 milyon 300'den aziz dostlar. Aqcha chokki bomba aziz dostlar, Samarqand shaharining sentrida joylashgan aziz dostlar, javob sentr. Kimga yoqqan bo'lsa surishni biz bilan bog'laning, xohlasangiz umuman pul to'lamasdan olishingiz mumkin, faqat pasportingizni olib kelasiz. Shartnoma asosida grafik qilib beradilar. 36 oygacha xudo xolasa, o'sha grafik orqali beraverasizlar. Unaqa foiz, unaqa narsalar yo'q ularda, xolasa aziz dostlar. Siz ko'proq to'lasangiz, shuncha katta skidkaga ega bo'lasiz. Men sizlarga 30% to'laydigan insonlarga necha pul to'lashligini aytdim kvadratiga. 50% to'laydiganlarga ham aytdim necha pul bo'lishligi, 100% to'laydiganlarni ham aytdim necha pul to'lashligini. Hamma narsa bor. Xullas aziz do'stlar, kimga yoqqan bo'lsa surishni biz bilan bog'laning. Komment tarafida ham nomerimiz bor. Gumbulatinglar, like turmasini bosinglar. Faqat meni kanalimda bunaqa narsalar chiqadi. Rahmat, sizlar bilan Shahriyor Davronov bo'ldim.